Agar siz tayyor bo'lsangiz, biz bugunga professional boks oqshomini boshlaymiz. Ketdik. Uning raqibi esa ringning qizil burchagida O'zbekistonning Farg'ona shahridan Bekzod Tursunboyev. Eslatib o'tamiz, jangimiz supervizori Baxtiyor Mahkamov. Ring tashqarisidagi hakamlar a'zosi bilan tanishtirib o'taman. Hakim Sobirov, Esonboy Baxtiyorov, Odilov Tohir, hamda ringdagi bosh hakam Abdurashidov Asqar. Demak, bokschilarimizni tanishtirib o'tamiz. Ringning qizil burchagida bo'yi 1.75 sm, rasmiy vazni 66 kg, professional boksga ilk qadam qo'ygan O'zbekistonning Farg'ona shahridan Bekzod Tursunboyev. Ringning ko'k burchagida bo'yi 1.73 sm, rasmiy vazni 66 kg bo'lgan, professional faoliyati davomida 35 ta g'alaba, ulardan 18 tasi nokaut bilan, 24 ta mag'lubiyat, 3 ta durang qayd etgan Indoneziyaning Kodi shahridan The Sniper Roddy Mukhlis. Слушаем команду. Удачи. Thank you.
Алтраундик Джанкин бренчи раундыда. Оз рақибыны 2 минут 52 секундтар техник нокаут кучыраткен бүгінгі чемпионымыз Бекзот Тұрсынбойы.